Munofiq degani o'zi ikkita ma'nosi bor deydilar olimlar. Munofiqning lug'atdagi ma'nosi nafaqdan olingan. U ham bo'lsa tunnel. Tunnel. Tunnel bor ko'p joylarda. Ustidan o'tib ketamiz. Ustida yo'l qilingan, gulzor qilingan. Uni ustidagi yo'lga yurgan odam, gulzorga ishlayotgan odam tagida nafaq, ya'ni bo'shlik bor ekanligini bilmaydi. Mana shu kalamushdan olingan. Kalamush ham yerni tagini ilma teshik qiladi, lekin chiqadigan joyi ikkita bo'ladi ko'pincha. Bitta kiradigan va bir tarafdan chiqadigan joyi bo'ladi. Uni ustida yurgan odam bilmaydi, tagida kalamushlar yuribdi. U yerni tagini ilma teshik qilib tashlagan. Ana endi bu lug'aviy yondashuv. Istilohdagi yondashuv esa munofiq degani tilida iymon, dilida kufr. Tilida iymon, usti tekis, asfalt yo'l, gulzor. Lekin dilida kufr, tagi bo'sh, ichi ilma teshik. Kalamushlar yuribdi. Ana o'sha odam munofiq. Bu yerda bu e'tiqod nifoqi, aqida nifoqi. Tilida la ilaha illalloh deydi, tilida namoz o'qiyman deydi, tilida ibodat qilaman deydi, lekin dilida kufr, mu'minni va islomni yomon ko'radi. Ikkinchi xil munofiqlik bor, u amaldagi munofiqlik. Amaldagi munofiqlik. Uni e'tiqodiy munofiq deyilmaydi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom amaldagi munofiqni aytdilar. Uni belgilarini aytdilar. Uni belgilari nimadan iborat edi? Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda. Iza haddatha kadaba, iza va'ada akhlafa, iza tumina khona, iza khosama fajara. Ishida munofiq bo'lgan odamlar ular gapirsa yolg'on gapiradi. Yolg'onchi. Omonatga xiyonat qiladi. Xo iqtisodiy, moddiy omonat, xo ma'naviy omonat. Keyingisi birov bilan so'kishsa haddan oshadi. Haqoratni manaman degan yozuvchini qalamiga joriy bo'lmagan haqoratni aytadi. Va o'z navbatida va'daga vafo qilmaydi. Va'da beradi, vafo qilmaydi. Bu munofiqa amaliy deyiladi, e'tiqodiy emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalom buni amaliy munofiq dedilar va olimlar aytadilarki, bu e'tiqodiy munofiqlikning pilla poyasi, zina poyasi. Mana shuni qilaversa, bular oqibat e'tiqodiy munofiqlikka uni aylantiradi. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Munofiqlar do'zaxga emas, do'zaxning qarida. Nima uchun? Kofirni kufrligi aniqda. Bizni unga nisbatan mavqeyimiz aniq, ammo munofiqni bilib bo'lmaydi. Shuning uchun ular do'zaxni to'riga. Bu oyati karimalarda aytilayotganlar, bular e'tiqoddagi munofiqlar, dindan uzoqlar. Ular Allohga va oxirat kuniga iymon keltirdi deyishadi. Va ma hum bi mu'minin. Aslida ular mu'min emaslar. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون Bunday kimsalar Alloh va mu'minlarga fireb beramiz deb o'ylaydi. Amalda esa o'zlari pand yeyishini payqamaydi. Ular mu'minlarga Allohni fireb beramiz, mu'min musulmonlarni aldaymiz deb o'ylashadi. Ya'ni ular shunaqa firibgarlikka uchiga chiqqanki, ba'zi fe'llari bilan o'ylashadiki, Allohni ham firib berdik deyishadi. Firibgarlikning eng yuqori ko'rinishi. Firibgar birinchi sodda odamni aldaydi, bolani aldaydi, keyin firibgarligi yana ko'payadi, aqlli odamni aldaydi, yana firibgarligi ko'payadi, ustani aldaydi, olimni aldaydi. Va o'ylaydiki, hamma ishini firib bitiraman deb o'ylaydi. Oxiri Allohga ham firib beraman deydi. Ular Allohni va mu'minlarni firib bermoqchi bo'ladilar. Munofiqlik qachon rivojlanadi? Makka mukarramada munofiqi yo'q edi. Yo'q edi munofiq. Madina munavvariga kelib, Madinada mu'min musulmonlar gurkirab yashnab, iqtisodiy va ma'naviy imkoniyatlar Alhamdulillah, ancha yaxshi bo'lgandan keyin munofiqlar paydo bo'lib qolishdi. Ular qanaqa munofiqlar? Demak, ular jonlarini, mollarini, mavqelarini hammasini saqlab qolmoqchi bo'lgan odamlar. Keladilar, namoz o'qiydilar,
Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga muxlisliklarini, muhabbatlarini bildiradilar, lekin aslida unaqa emas. Fi qulubihim maradun fazadahumullohu marada va lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Ularning qalblarida maraz, illat bor. Alloh ana shuni yanada kuchaytirdi. Munofiqligi tufayli bundaylar alamli azobga duchor bo'ladi. Fi qulubihim marad. Maraz degani o'zi arab tilida kasallik degani. Ularni qalblarida dardu illat bor. Fazadahumullohu marado. Dardu illatlarini Alloh yanada ziyoda qildi. Qanday? Ularni qalblariga kasallik deyilyapti. Demak, ma'naviy kasalliklar ham maraz, illat, kasallik deyilar ekan. Odam kasal bo'lsa, betob bemor bo'lsa nima bo'ladi? Sal behafsala bo'ladi. Qimirlashi qiyin bo'lib qoladi. Harakati qiyin bo'ladi. Juda og'ir harakatlanadi. Munofiq ham xuddi shunday. Munofiq ham ibodatga, iymonga, savobga behafsala odam. Savobga chorlansa, ibodatga chorlansa, muazzin hayya alas solati hayya alal falah desa ani endi hafsalani ko'rasiz. Turishda har bir a'zolarini alohida-alohida olib turadi. Zakot berish payti kelsa, ihson payti kelsa xuddi shunday. Demak, bu qalbdagi kasallik. Qalbdagi kasallik ham odamni ibodatdan behafsala qiladi. Fazadahumullohu marado. Alloh ularni dardlariga dardni ziyoda qildi. Qanday ularni dardlariga dardni ziyoda qildi? Har bir farzni kelishligi to'at qilguvchi mu'minga savobni, to'atsiz munofiqqa esa gunohni ziyoda qiladi. Bomdod namozi bo'ldi. Namozni o'qidik, alhamdulillah. Mu'min musulmon ajrini oldi, savobini oldi, nomai amoliga yozdi. Munofiqchi bitta minus qo'yildi unga. Unga bitta ibodat qilma deyilgan narsa qo'yildi, unga demak minus qo'yildi. Demak bitta kamchiligi ziyoda bo'ldi. Har lahza, har soat, har kunni o'tishi fazadahumullohu rijsan ala rijsin. Ularni ifloslikka ifloslik ziyoda qiladi. Va lahum azabun alimun bima kanu yakzibun. Ular alamli azobga uchrashadi. Nima uchun? Fireb beramiz deb o'ylanganlari uchun va ularni mana shunday qing'ir ishlari uchun. Ba'zi mufassirlar aytadilar kim? Bu fazadahumullohu marado bu duoibat deydilar. Alloh tomonidan ularga duoibat qilinyapti. Boshqa bir oyatda faqotalahumullohu anna yufakun. Ularni Alloh taolo o'ldirsin, qirini keltirsin. Qanday ular yolg'onlarni to'qishadi deb Alloh duoibat qilganidek, bu yerga ham deydilar, shu kasalligi illati sababli ular kufrga bordilarmi? Alloh ularni battar yakson qilsin deyilgan kalima deb aytgan ekanlar. Ana endi ularni yana bir qiliqlari. Va iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ularga buzg'unchilik qilmang deyilsa, bizlargina islohotchimiz-ku deyishadi. Va iza qila lahum la tufsidu fil ard. Ularga aytilsa-ki, buzg'unchilik qilmanglar. Bizlargina islohotchimiz-ku deyishadi. Ya'ni Muhammad alayhi salatu vasallam, sahobalar, muhojir ansoriylar emas, bizlargina islohotchimiz-ku deb mana shunday dabdabali so'zlarini aytishadi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam kelganlarida yer yuziga fasod bor edi. Butun bashariyat ham e'tiqodda, ham iqtisodiyotda, ham ijtimoiy aloqalarda, ham iqtisodiy aloqalarda, barcha jabhada bashariyat ochiq-oydin zalolatda edi. Bashariyat iqtisodi ham, ijtimoiy munosabatlar ham hamma zalolatda edi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam keldilar Madinada Biladul Afrohni yaratdilar. Ya'ni Madina shahri saodat asrini shahri bo'ldi. Saodatmandliklar shahri bo'ldi. Saodatli amallar va saodatli insonlar shahri bo'ldi. Fozillar diyori bo'ldi. Ibodat, iymon, e'tiqod, taqvo, yaxshiliklar gurkirab yashnadi. Ana endi ular fasod ishini boshladilar, qing'ir ishlarini boshladilar.
Ba'zi odamlarni bir-biriga nima qildilar? Gijgijladilar. Ba'zi odamlarni bir-birlari bilan urushtirdilar va hokazo. Ana endi ularga ba'zi nasihatgo'y sahobalardan nima deyildi? La tufsidu fil ard. Yer yuziga fasod qilmanglar deganda biz isloh qilmoqchimiz. Biz islohotchimiz deyishdi. Nima uchun? Ularni umumiy maqollari bor edi. Shaytonni ham xafa qilmaslik, Rahmonni ham xafa qilmaslik. Ular musulmonlar g'alaba qozonsa ham, kofirlar g'alaba qozonsa ham bir xil edilar. Ular har ikkala tomondan o'lja olish va har ikkala tomondan nasiba olishni istardi edilar. Ular musulmonlar bilan ham emas, kofirlar bilan ham emas. Vaholanki doimo yurt rahbarining ta'biri bilan aytganda, ular ikkita kursiga o'tirgandilar. Dam bu kursiga, dam bu kursiga o'tirardilar. Vaholanki bunday odamlar hargiz najot topmaydilar. Ana o'shalar aytdilar, biz hech kim bilan qarshi emasmiz. Biz Hizbulloh, Alloh taoloning guruhi bilan ham birgamiz, biz Hizbush shayton bilan ham birgamiz. Bizga qaysi bir g'alaba qozonsa, o'sha bilan birgamiz deyishdi. Demak, ular mustaqim odamlar emas, to'g'ri aqidadagi odamlar emas. La tufsidu fil ard. Yerga fasod ishini qilmanglar. Fasod qilib ular daraxt chopgani yo'q. Fasod qilib ular yo'lni qazigani yo'q. Fasod qilib ular bir tayyor imoratni buzgani yo'q. Ular odamlarni aqliga, e'tiqodiga fasod fisq qilishdi. Demak, eng katta fasod bu e'tiqod fasodi ekan. Eng katta fasod bu ma'naviyat fasodi ekan. Eng katta fasod bu odamlarning fikrlariga, g'oyalariga ko'rsatilgan ta'sir ekan. Odamlarning fikri o'zgarsa, g'oyasi o'zgarsa, yaxshilikka o'zgarsa, yaxshilik quloch yozadi. Yomonlikka o'zgarsa, yomonlik o'zining botqog'iga tortadi. Alloh taolo buni bizga o'qitiryapti. Mufassirlar bizga o'qitiradilar Alloh oyatining davomida: "Ala innahum humul mufsidun, valakin la yash'urun." Bilib qo'yinglarki, aslida buzg'unchilar aynan o'shalardirlar, lekin ular sezishmaydi, payqashmaydi. Aynan buzg'unchilar millatni e'tiqodini buzadiganlar. Aynan buzg'unchilar millatni ijtimoiy ahvolini buzadiganlar. Aynan buzg'unchilar Alloh va Rasuli ulug' sanagan, shaoirlardan sanagan narsalarni buzuvchilar. Allohning borligi va birligi eng katta isloh, buni bilish, bunga e'tiqod qilish eng katta salohiyat. Buni yo'liga to'g'anoq bo'lish eng katta jinoyat. Payg'ambar alayhissalomning barhaqliklari, u kishining sunnatlarini o'rganish va unga undashlik eng katta islohot shu. Ammo bu yo'lda to'g'anoq bo'lish eng katta jinoyat, eng katta buzg'unchilik. Bashariyat, odamizot halol va haromni bilishligi, haq botilni bilishligi, farz va vojibni bilishligi va unga amal qilishlikka undash eng katta islohot, eng katta ish. Lekin bu yo'lga to'g'anoq bo'lish, bashariyatni bu yo'ldan chiqarish, ularni oilaviy hayotlariga, shaxsiy hayotlariga, ularni iymon va e'tiqodlariga to'g'anoq bo'lish eng katta fasod, eng katta buzg'unchilik shu. Alloh taoloning o'zi afiyat bersin. U ishni qiladiganlar munofiqlar. Munofiq qalbiga kufrni yashirgan odamlar farzga qarshi chiqadilar. Farzga qarshi chiqqan odamni albatta qalbida munofiqlik alomati bor. Munofiqlik belgisi bo'lmasa, ular Allohga, Rasuliga, Alloh ulug' qilgan narsalarga hargiz jur'at qila olishmaydi. Haromni qilayotgan odamni albatta qalbida bir munofiqlik alomati bor. Aks holda u bunday haromni qila olmaydi. Va iza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la yash'urun. Ularga mana bulardik iymon keltiringlar deilsa, shu esi pastlarga o'xshab deyishadi. Aslida o'zlarini esi past, lekin buni bilishmaydi. Ularga aytishsaki, aminu kama amana an-nas. Ana bu odamlar, an-nasdan murod bu yerga mardu maydonlar.
haqiqiy odam deb atalsa, arzuguliklardek iymon keltiringlar deilsa, shu espaslardek iymon keltiraylikmi deyishadi. Mufassirlar aytadilar. Bu yerda nazarga tutgan odamlar Salmon, Ammor, Bilol. Ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallam atroflaridagi kambag'al odamlar. Iqtisodiy ahvoli tang bo'lgan odamlar. Yoki qullar bunchalik e'tiborga sazovor bo'lmagan odamlar. Mana shulardek iymon keltiringlar deyishsa aytishadi. Anu uminu kama amana sufaha. Shu ispaslar kabi iymon keltiraylikmi? Nima uchun ularni ispas deyishyapti? Ularni chunki bularni ispas deyatganlar nazdida mezon, me'yor, mol, mansab tamom. Bularni nima uchun ispas deyishyapti? Agar bularni aqli bo'lganda moldor bo'lardi, mansabdor bo'lardi. Anu uminu kama amana sufaha. Ala innahum humus sufaha. Walakin la ya'lamun. Aslida bularni o'zlari esi past, lekin bular kelajakni ko'rishmaydi, oxiratdan g'ofil deb Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytyapti. Bu oyati karimalarda Alloh taolo munofiqlarni vasflarini, sifatlarini bizga yakkama-yakka aytyapti. Xulosa qilib beryapti. Ularni ahvollari qanday? Ularni holatlari odamlarga qarash, nazarga qanday? Odamlarga qarashda, ularga baho berishda, ularni beradigan baholari nimaga asoslangan? Iymongami, odamiylikkami, axloqqami? Yo'q. Ularni barcha mezonlari pul va mansab mezoni. Puli va mansabi yo'q odamlar ularni nazarlarida esi past. Lekin al-ayyamu duwalu. Munofiqlar qirilib ketdilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam zamonlaridagi munofiqlarning hammasini oqibati ayanchli bo'ldi. Ular qul deyatganlar. Salmon Forsiy radhiyallohu ta'ala anhu, Umar radhiyallohu anhu zamonlarida Madinaning amiri bo'ldilar. Demak, bosh shaharning poytaxtning amiri Salmon al-Forsiy radhiyallohu ta'ala anhu, Bilol radhiyallohu anhu butun ummatning e'zozi bo'ldilar. Ammor radhiyallohu ta'ala anhu ga hamma qarardi. Ammorni yurishi, turishi, o'limi radhiyallohu anhum ancha muncha hukmlarga qo'yilgan nuqta edi. Alloh subhanahu va taolo mana shularni bizlarga bildirdi. Mana shulardan bizlarni ogohlantirdi. Toyinki til yog'lamachilardan, ikki yuzlamachilardan ogoh bo'laylik. Bu oyatlarni sharhida mufassirlarimiz xususan arab tilidagi boy madaniy merosda shunday ajoyib bir ma'nolar berilganki, odam ko'rib maza qiladi, u katta ummonni ichiga shung'iydi, chiqishi kelmaydi. Qur'oni Karimda hozirgi kunda gacha 100 dan ortiq nashr qilingan tafsirlar bor. Undan boshqa yuzlab nashr qilinmaganlari bor. Bizning yurtdoshlarimiz ham tafsir bobida katta ishlar qilganlar. Abu Lay Samarqandiy, Imom Zamaxshariy, Imom Nasafiy, Abu Barakot Nasafiy, Abu Umar Nasafiylar juda katta ishlarni qilganlarki, mana shundan inshaalloh o'rnak olmog'imiz, mana shularni o'qishligimiz va inshaalloh kunma-kun, soatma-soat bularni hayotimizga tatbiq qilib bormog'imiz inshaalloh ayni maqsadimiz bo'lmog'i darkor. Va xususan 20-chi asrda, mustaqillik yillarida o'zbek tilida Qur'oni Karimni tafsir qilib bizga taqdim qilgan katta allomalar, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni Tafsiri Hilol kitoblari shunday gaplar yozilganki, qoyil qolmasdan iloj yo'q, har bir iborani qayta-qayta o'qimasdan iloj yo'q. Shayx Alovuddin Mansur hazratlari Qur'oni Karimning qisqacha izohli tafsirlari borki, Qur'onni zubdasini, qaymog'ini bizga chiqarib berganlar. Alloh rahmat qilsin. Muftiy Hazrat Usmonxon Temurxon o'g'illari Irfon tafsirida juda ajoyib yozilgan tafsir. Zamon bilan hamnafas, zamon o'quvchisi uchun oson, sodda, ravon tilda yozilgan tafsir. Bularni olaylik, o'qiylik. Inshaalloh bu yerdan olgan umumiy yo'nalishlarni borib mustahkamlashga urinaylik. Ilohiy Parvardigor duo qilaylik.
Parvardigor, barchalarimizni iymon va e'tiqodda sobit aylagin. Kufru, nifoq va tug'yondan hammamizni hifz-himoyangda saqlagin.